mavzuyimiz front-end dasturchi sifatida qanaqa muvaffaqiyatga erishish mumkin. Ya'ni dastur deganda biz oddigina mana bu kompyuterni yoki qo'limizdagi telefon, planshetlar emas yoki mana bu kamera emas, hattoki kiyib turgan kiyimimizda ham dastur borligini haqida gaplashyapmiz. Ya'ni front-end dastur foydalanuvchiga to'g'ri ko'rsatib berish, to'g'ri taqdim qilish, kerakli ma'lumotlarni tushunarli holatda chiqarib berish bu endi front-endchining ishi. Tasavvur qiling, mana ko'pchiligimizda men bitta joyni qilaman, siz bitta joyni qilasiz, siz boshqa tasdiq qilasiz. Hammamiz kodimiz qanday birlashtiramiz? Agar qaysidir sohada eng zo'r bo'lmoqchi bo'lsang, o'sha sohadagi eng zo'riga borib shogird tush deydi. Assalomu alaykum hammaga. Xush kelibsizlar. Demak, bugun master class o'tamiz. Aynan mavzuyimiz front-end dasturchi sifatida qanaqa muvaffaqiyatga erishish mumkin yoki qanaqa qilib yaxshi front-end dasturchi bo'lish mumkin. Buning uchun sizlarga roadmap kerak bo'ladi. Roadmap degani o'sha noldan, demak, yaxshi front-end dasturchi bo'lib yetishgungacha sizlar aynan qanaqa yo'lni bosib o'tishingiz kerak yoki aynan qaysi til yoki qaysi texnologiyalarni o'rganishingiz kerak bo'ladi. Shu haqida bugun sizlar bilan xudo xohlasa gaplashamiz. Demak, rejamizga to'xtaladigan bo'lsak, rejamiz, demak, sekin bir boshidan boshlanadi. Birinchi bo'lib dasturlash o'zi nima? Ya'ni oramizda endi dasturlashga qiziqayotganlar bo'lishi mumkin yoki ekran ortida endi dasturlash haqida tasavvur shakllantirmoqchi bo'lgan insonlar bo'lishligi mumkin. Keyin nega dasturchi bo'lishim kerak? Ya'ni dasturchi bo'lishi qanaqa yaxshi tomonlari bor? Qisqacha gaplashiladi. Keyin eng asosiy mavzuyimiz, demak, front-end dasturchi kim? Demak, o'sha front-end dasturchi bo'lish uchun qaysi yo'llarni bosib o'tish kerak? Shu haqida gaplashamiz. Keyin bu narsalarni o'rganib bo'lgandan keyin tabiiy holat ishga kirish kerak bo'ladi. Ishga kirish jarayonida, ya'ni intervyu paytida nimalar qilish kerak, nimalarga e'tibor qilish kerak? Shu haqida gaplashamiz. Va oxirida hozirgi paytda уже trendga chiqib ketgan mavzu, xavotirlanarli mavzu, demak, AI dan foydalanish haqida ham ozgina gaplashamiz. Demak, sizlarga qisqacha o'zimni tanishtirib o'taman. Demak, ism familiyam Abdulaziz Ochilov. Toshkent Axborot texnologiyalari universitetida o'qiganman. Demak, hozirgi paytda shu PDP akademiyada front-end mentorman hamda IT kompaniyada, demak, full stack dasturchi bo'lib faoliyat yuritaman. Demak, mavzuyimizga kirishni boshlaymiz. Orada kimda savol tug'iladigan bo'lsa, bemalol savol beraverasizlar. Hozir hamma bu yerda studentmi yoki student bo'lmaganlar ham bormi? Kimlar misol uchun? Ya'ni bu yerda o'qimaydi. Yo'qmi bu yerda o'qimaydiganlar? Значит, hamma shu yerda o'qiydi. Hamma dasturlash haqida qanchadir tasavvuri bor. Kelinglar, mana ozgina bir qiziqarli faktlarni aytaman. Mana misol uchun, bu yerda dasturlash haqida yozilgan, lekin mana dastur deganda misol qaysi dasturlarni nazarda tutasizlar? Kim qaysi dasturlar yoki dasturlash deganda kim nimani tushunadi? Dasturlash deganda misol uchun hozir o'rganyapsizlar, nimani o'rganyapsizlar hozir misol uchun? Bu nima qilib beradi sizlarga? Qanaqa imkoniyat beradi? Kimda fikr bor? Yengillashtirib beradi. Aha. Odalas. Endi misol uchun misol keltiringchi, sizga misol uchun yordam berayotgan qaysi narsalar bor? Shu ya'ni dasturlardan. Imminda misol keltiradigan bo'lsak. Ko'chalarga chiqqanimizda kartadan naqd qilib olishimiz kerak bo'lganmiz. Mhm. Bankomatlarga ko'p bir marta yozilgan bo'ladi. Biz borib xohlagan vaqtimiz bor, foydalanib ketaveramiz. Juda zo'r misol keltirdingiz. Aynan o'sha bankomatlarga borganimizda ham, masalan, tasavvur qiling, bankka borsangiz, o'chirtib turasiz yoki obязательно bitta xodim ishlash kerak. Obязательно bitta xodim ishlab, siz bilan muomala qilib, ana qilish kerak. Bankomatga borib, siz texnikadan bemalol o'zingiz xohlagan joyingizda foydalanib ketaverasiz. Bu o'sha dasturlashni, dasturlarni eng yaxshi keltirilgan foydalardan bitta joyi. Endi yana shunaqa misollar keltirishimiz mumkin. Dasturlarga imminda misol keltiradigan bo'lsak, mana shu bizani masjidda yig'ilib turishimiz, o'tirishimiz, hamma narsamiz dasturlarga borib taqaladi. Imminda misol uchun mana chiroqlarni olaylik. Mana shu chiroqlarni bizga kelib turishiga dasturlar, demak, boshqarib turibdi. Qatta svet bor, qatta svet yo'q. Bu narsalar dasturlar orqali boshqariladi. Yoki bo'lmasa oddiygina kiygan kiyimimizni olaylik. Buni materiallari, buni misol uchun kiyimgacha bo'lgan joylar, stanoklar, har xil mexanikalar ishlaydi. U yerda ham, demak, o'zini yozilgan dasturlari bor. Ko'ramizmi? Ya'ni dastur deganda biz oddiygina mana bu kompyuterni yoki qo'limizdagi telefon, planshetlar emas yoki mana bu kamera emas,
hattoki kiyib turgan kiyimimizda ham dastur borligini haqida gaplashyapmiz. Ya'ni bunda hozir bossak nimadir funksiya bajarmaydi, lekin buni tayyor bo'lgungacha bo'lgan jarayonida, demak, dasturlar o'zining hissasini qo'shgan, demak, shu haqida gaplashdi. Ya'ni dasturlar bizani uje o'zimiz qanchalik bilgan bilmagan holatda butun hayotimizni qamrab olganligi haqida gaplashdik. Xo'p, endi dasturlashni o'rganishni sabablar. Bu yerda endi sabablar aslida juda ham ko'p. Bu bo'yicha alohida bitta master klass ham qilganmiz, lekin hozir qisqagina, demak, sanab o'tib ketamiz. Nima uchun dasturlashni o'rganishimiz kerak? Demak, hamma biladigan tushunchalardan bittasi bu zamonaviy kasb egasiga aylaning. Ya'ni oxirgi yangi chiqayotgan bilimlar, oxirgi yangi chiqayotgan texnologiyalarni siz o'rganishingizga to'g'ri keladi. Bu degani siz zamonaviy kasb egasiga, demak, aylanasiz. Va keyingisi, demak, 4 yillik ilmiy darajaga ehtiyoj yo'q. Bu degani, demak, aynan universitet institutida nazarda tutildi, siz dasturchi bo'lib ishga kirayotganingizda bu qattiq talab qilinmaydigan narsa shu diplomingiz bo'lishligi. Hozir yaqinda ham bitta video chiqdi, ko'rganmisizlar? Vazirlikka diplomsiz ishga kirdim degan bitta video chiqdi, PDP'ning kanalida ko'rganmisizlar? Ya'ni hattoki davlat ish joylariga ham yaxshi dasturchi bo'lgani uchun ishga kirib yotayotgan, demak, dasturchilar bor. Xo'p, uydan turib ishlashingiz mumkin. Ya'ni bu narsa masofalarni yengib o'tib ketadi. Ya'ni siz O'zbekistonda turib, masalan, siz chet tilli kompaniyalar ishlashga qiziqasiz, bu degani obligatorlini siz Amerika yoki Yevropa yoki Malayziyaga borib ishlashingiz shart degani emas. Dasturchi bo'lsangiz, siz bemalol bu yoqdan turib onlayn holatda ularni, demak, onlayn mitinglari bo'ladi, xalq yig'iladigan paytlari bo'ladi, stendlari bo'ladi. O'sha paytda qatnashgan holatda, keyin bemalol o'zingiz ishlagan holatda, demak, ular bilan ishlashingiz mumkin bo'ladi. Keyin o'zingiz istagan loyihalarni tuza olasiz. Ya'ni yoshlikdan kimdadir maqsad qilgan anaqalari bo'lishi mumkin. Ba'zir ko'pchilik qiziqadi, yoshlikdan, masalan, katta bo'lsa mashina loyiha qilaman degisi keladi yoki o'zini sinab ko'rgisi keladi nimadadir. Masalan, siz oddiy ishda ishlayapsiz, lekin undan tashqari qiyinroq bir masalalarda yoki biznesda deylik, shunaqa jarayonlarda o'zingizni sinab ko'rgisi keladi. Yoki o'zingiz qanaqadir loyihalar qilgisi keladi, deb o'zingiz mustaqil bo'lgisi keladi. Demak, mana shu narsaga dasturlash orqali siz yechim topa olasiz. Keyingisi yuqori daromad potensiali, demak, bu narsa ko'p gapiriladigan narsa. Dasturchilar, demak, boshqa kasbdagilarga nisbatan, demak, yuqori daromad qilishligi. Xo'p, bu endi qisqacha o'rganishga kerak bo'lgan sabablar haqida gaplashdik va eng asosiy sabab yozilmagan sabab bu katta qiziqish borligi. Ya'ni siz dasturlashni o'rganayotganingizda undagi og'riqli masalalar, unda chiqmayotgan algoritmdagi masalalar yoki kodingizdagi xatoliklarni hattoki tushingizda ham ko'rib chiqsangiz, yechimini uxladingiz, tushingizda ko'ryapsiz. Bu уже anaqada bu. Sizlarni qanchalik qiziqishingiz borligini o'zingizlar uchun signal bu. O'shanaqa darajada qiziqsanglar, dasturlashda katta muvaffaqiyat qozonsanglar bo'ladi. Mani universitet paytida og'aynim bo'lardi. Algoritmi juda yomonroq edi. Algoritmi juda yomonroq edi. Ya'ni bizga qo'yilgan fanlar, masalan, C++ bo'lardi, C# bo'lardi, Java, demak, Microsoft Visual Studio, har xil, demak, programmalar bo'lardi. U o'rtog'im o'rganishga qiynalardi. Men sezardim, shu bu o'rtog'imdan kuchli dasturchi chiqishi qiyin bo'lardi. Men uni sezdim, lekin qiziqdim. Qiziqish, chunki uni qiziqishi baland edi. Shunaqangi bir dasturlar haqida yoki kompaniyalarning biron-bir ishlari haqida menga qiziqib gapirib berardi. Mashinaqa narsa bor, mashinaqa. Keyin qiziqib, hayron qolardim. Qiziqish baland, lekin mantig'i nisbatan pastroq. Ya'ni bittada o'qib, tushunib, o'rganib keta olmaydi. Keyin yillar o'tdi, bir 3-4 yil ba'zi qiynaldi, keyin ko'rdim, lekin universitetni bitirib ketganimizdan keyin bir kun eshitdim, QA testirovchik bo'lib ketibdi. QA testirovchik degani sifat nazorati, ya'ni bizda dastur yozsak, dasturni qanaqa ishlashini testlab, undagi xatolarni yozib, dasturchilarga zadachalar ochib beradigan, vazifalar ochib beradigan kasbda bu. Tekshiradi. Ya'ni o'sha kasb egasi bo'libdi va u kasbda senior uruvinga chiqib ketibdi. Ya'niki, agar siz biron bir sohaga qattiq qiziqsangiz, sizda imkoniyat yetarli bo'lmasa ham, o'shani atrofida siz ba'zi qanaqadir imkoniyat topib, o'sha sohada kirib ketasiz. Shundiga, agar qiziqish past bo'lsa, sizda imkoniyat bo'lsa ham, bitta dona sabab bilan chiqib ketasiz. Agar qiziqish bo'lsa, bitta dona sabab bilan shuncha yo'q imkoniyat joydan imkoniyat topib, o'sha sohaga kirib ketasiz. Misol uchun,
futboldagi sudyalarda bizda mashhur demak hakam, masalan Ravshan Ermatov. O'zi aslida yoshligidan futbolga qattiq qiziqqan inson bo'lgan, lekin yoshligida olgan travma sababli, demak, futbol o'ynash nasib qilmagan, lekin juda qattiq qiziqganligi uchun hakamlik sohasida demak muvaffaqiyatga erishgan inson. Demak, qiziqishlaringizni qattiqroq uyg'otsanglar, qattiqroq bu sohaga kirsanglar, palibom davlasa yechimini topib yaxshi kasbiga o'tasizlar. Endi sekin mavzuga kirishni boshlaymiz. Demak, birinchi bu veb ilovalar haqida gaplashishni boshlaymiz. Veb ilova deganda kim nima tushunadi? Yoki misollar. Ochiq bo'lamiz fikrlarga, bemalol qo'rqmasdan mashna-mashnaqa aytaveramiz. Hatto gapirsanglar ham, to'g'ri gapirsanglar ham fikrlaringizni bildirishingiz bizga qiziq. Sayt. Sayt to'g'ri, saytlar. Saytlardan boshqacharoq veb ilovalar ham bor. Kim misol keltira oladi? Ya'ni imenni brauzerdan terib kirish shart emas. Misol uchun YouTube, Telegram. Ular ham kak veb ilovani, misol uchun YouTube veb ilova desa bo'ladi. Bizga telefonimizga o'rnatiling Google Map, YouTube, ya'ni o'sha xarita, o'sha dasturlar bor-ku, aslida bular Android application emas ular. Ular PWA shaklidagi, ya'ni Progressive Web App ular. Progressive Web App degani, endi o'rnatsa bo'ladi-yu, lekin kirganidan keyin u polni aslida ichida veb ilova ishlaydi. Aslida. Ya'ni telefonga o'rnatilgan, lekin ichiga kirsak, aslida u Java da yozilgan narsa emas, uning ichida JavaScript turgan. Veb ilova aslida u, ya'ni internetsiz u ishlamaydi u. Demak, u ham yaxshi misol. Veb ilovalar ko'rganimizda, mana ko'ryapmiz, telefon, planshet, noutbuk, yoki kattaroq ekrandagi kompyuterlar, masalan, MacBooklar, shunaqa kompyuterlardan kirsa bo'ladigan narsalar. Hattoki hozir televizorlarda ham, demak, nimalar bor? YouTubelar bor. Ular demak, bemalol topib, hozir ko'ngilochar joylarda ham qo'yib qo'yishdi-yu. Smart TV deyishadi, YouTubega kirib, masalan, bolalarga qiziqarli videolar qo'yib qo'yishadi, hokazo, hokazo. Endi bu veb ilovalar nimadan tashkil topadi? Asosiy ikkita qismni tashkil topadi. Demak, bu front-end va back-end. Demak, biz bugun front-end haqida gaplashamiz. Polni kelinglar, men sizga savol qoldiraman. Back-end nima? Nu, hammasi yoziladi. Ha, bir tarafdan to'g'ri. Misol uchun siz aytingchi. Nima deysiz? Ko'rinmaydi. Yana kim boshqa taraf beraman? Siz aytib ko'ringchi. Yaxshi, xo'p. Mana Abduvoq, siz nima deysiz? Bekin nima? Ma'lumot saqlanadigan joy. Da. Aha. Aha. Nu, misol uchun bekin demak, to'g'ri ta'rif berish sharoitini qilib ko'raman. Bekin bu asosiy bu ma'lumotlar ombori. Ya'ni ichida uni database bo'ladiki, bizani foydalanuvchilardan yig'iladigan barcha ma'lumotlar saqlanadigan katta omborxona. Va u omborxonadan bizga kerakli ma'lumotlarni berish, ruxsatlarni boshqarish, ma'lumotlarni saralash, qidirib topish kabi asosiy funksiyalarni bajaradi. Endi uni foydalanuvchiga to'g'ri ko'rsatib berish, to'g'ri taqdim qilish, kerakli ma'lumotlarni tushunarli holatda chiqarib berish bu endi front-endchining ishi. Demak, endi shu aniqiga kirishamiz. Endi front-end development, ya'ni front-end dasturlar yozish asosiy 3 ta qismdan tashkil topadi. Endi bu narsa ko'pchilik sirmas uchun, demak, bular HTML, CSS, JavaScript. Unda savol, unda mana Bootstrap yoki SAS yoki React yoki Vue.js deganlarimiz nima unda ular? Ha, ular, demak, bularning ustiga qurilgan ishimizni osonlashtiradigan yoki vaqtdan yutib beradigan qo'shimcha instrumentlar ular bizga uchun. Demak, ya'ni aytmoqchi bo'lganim, bular bir-birini o'rnini bosa olmaydigan 3 ta texnologiya. Bular, masalan, CSS HTML o'rnini bosa olmaydi, HTML JavaScript o'rnini bosa olmaydi, JavaScript bularning o'rnini bosa olmaydi. Ya'ni bularning o'rnini boshqa hech narsa bosa olmaydigan mustaqil 3 ta texnologiya. Qolgan hamma narsa bularning ustiga quriladi. Ya'ni qolgan boshqa veb texnologiyalarning ichida bular yotadi. Bular orqali qolgan narsalar quriladi. Endi bularni har biriga to'xtalamiz. Endi HTML. Misol uchun Ibrohim, siz qanaqa ta'rif berasiz HTML ga? Men o'zi bolalarga dars o'tadigan bo'lsam, aha. Odam tushunishi bo'yicha tushuntiraman. Aha. HTML ya'ni biz odam ko'rinishida deb odam tasavvur qilsak, skeleti HTML ko'rinishida tushuntiraman. CSS bo'ladigan bo'lsa, uning panasi, chiroyli qosh ko'zlari, burunlari bo'lishi mumkin. Muskullari.
harakatlanish, ko'rish qobiliyati, masalan, analiz qilish qobiliyati bo'lishi mumkin. Gapirish vaqti kelganda, masalan, yurish, yugurish va web applicationda vazifalarni mana shu bajarib beradi. Zo'r, zo'r. Yaxshi misol bo'ldi. Demak, qisqacha umumiy opshi aytib o'tildi. Demak, men ham shunaqa ta'rif beraman. Yana qo'shimcha, misol uchun HTML da yozgan kodlarimiz bizga nima beradi desak, misol uchun yana biz u yozgan kodlarimiz rasmlarga, jadvallarga, linklarga hamda boshqa shunga o'xshagan narsalarga aylanadi. Ya'ni biz saytga kirganimizda chiqib yotgan rasm videolar, yozuvlar, bosganimizni boshqa sahifaga o'tkazib beradigan linklar shunaqa narsalarni biz HTML orqali chiqazib olamiz. HTML orqali o'sha asosiy fundamental narsalarni chiqazib olamiz. Endi dars yana davom etadigan bo'lsak, bu yerda mana rostdan ham skeletga o'xshaydimi? Ha? Skeletga o'xshab qolgan. Da. Demak, ko'ryapmiz-ki, bunda hozir bezak yo'q. Rostdan ham xuddiki shuna ochilib qolganday narsa. Hech narsa ortiqcha bezak yo'q. Demak, bu yerda toza HTML. Bu yerda na CSS bor, na JavaScript bor. Endi o'tamiz dars yana. Endi CSSga keldik. CSS mana, demak, agar asl to'liq nimasini o'qidigan bo'lsak, Cascading Style Sheets, ya'ni HTML elementlarini qanday ko'rsatish kerakligini belgilab beradi. Ya'ni qaysi narsa qayerda turish kerak, rangi qanaqa bo'lishi kerak, soyasi, o'lchami qanaqa bo'lishi kerak, undan keyingi atrofida qancha masofali joylar tashlab o'tish kerak, yoki bo'lmasa animatsiyalari qanaqa bo'lishi kerak degan savollarga javob beradi, shu ishlarni qilib beradi. Xo'p, yana qanaqa tarzda saytingizning dizaynidir, u bilan elementlarni chiroyli, tushunarli holatga keltirishingiz mumkin. U bilan rang o'lchamlar, shakl va animatsiyalarni belgilay olasiz. Demak, yana o'tadigan bo'lsak, mana o'sha misol. Mana bu, demak, HTML ga misol. Bu yoqiga bunday aytganda izoh yo'q bu rasmga. Hamma ko'rganda tushundi. Xo'p. Ana endi taxminan misol uchun haligi saytga CSS qo'shganimizda u qanaqa ko'rinishga keladi? Qo'sh qanaqa ko'rinishga keldi bu? Mana siz javob bering, qanaqa ko'rinish keldi? Da. Tushunarli holatga keldi, chiroyli holatga keldi. Biladigan bo'lsak, mana bunaqa narsada ob-havo ma'lumotlarida ko'radigan bo'lsak yoki biron bir graduslarda ko'radigan bo'lsak, bizga sonlar har doim hissiyot bermaydi. Ya'ni bunda ko'rganimizda 40 yoki 50 ni sonni ko'rsak, undan ko'ra qizil yoki sariq yoki yashil bo'lgan rang u necha bo'lishidan qat'iy nazar bittada tepadi, to'g'rimi? U, demak, qizil bo'lsa uje xavfli holatda, sariq bo'lsa yaqinlashyapti, yashil bo'lsa uje hali yaxshi. Ya'ni shunchaki rangni o'zi informatsiyani oson tez yetkazib beradi. Demak, CSS o'rni muhimligini bu tushunamiz. Mana misol uchun qaranglar, bu yerda katta qilib bugungi ob-havoni katta planda ko'rsatgan. Nimaga katta planda ko'rsatdi? Chunki bu muhim. Sizga bugungi kundagi hozirgi holatda misol ertalab turdingiz, bugungi anaqa temperatura ertangi kundan ko'ra sizga muhim. Endi qo'shimchasiga ertaga, indinga, undan keyingi kunlarni planlashtirmoqchi bo'lsangiz, sizga kichikroq ko'rinishda, demak, keyingi 4 ta kunni bu yerda ko'rsatib qo'yibdi. Va qo'shimcha tariqasida bu yerdagi shahardan boshqa shaharga siz bu yerda yozib, qidirib, keyingi o'zingizga kerak bo'lgan yoki qo'shningizni, o'rtog'ingizni boshqa davlatdagi ob-havolarni kuzatishingiz mumkin yoki siz tashrif buyurmoqchi bo'lgan davlatdagi aniq ob-havosini ko'rish uchun. Demak, bu yerda yaxshi misol edi. Foydalanuvchiga UX UI tomonidan chiroyli, tushunarli taqdim qilishga misol edi u. Endi JavaScript keldi. JavaScript bu dasturlash tili hisoblanadi endi bu. Web ilova bo'la olishi, ya'ni dastur bo'la olishi uchun oddiygina sayt emas. Unga nimadir yozsak, nimadir ish qila oladi, nimadir bizga reaksiya bildira oladi. Bizga reaksiya kiritsak, u ham bizga reaksiya bilan ответ qila oladi. Demak, shuni dinamikasini ta'minlaydigan narsa bu. Xo'p, JavaScript dunyodagi eng mashhur dasturlash tili. Bu narsaga statistikalar bor, Stack Overflowda 10 yildan beri dunyodagi eng muhokamasi ko'p bo'lgan, eng ko'p savol-javoblar bo'lib o'tadigan dasturlash tili hisoblanadi. Xo'p, keyin o'rganishga oson bu. Nimaga? Boshqa tillarda ko'pida klass yozish majburiy yoki har xil majburiy narsalar bor yoki qo'shimcha o'rnatish kerak bo'lgan dasturlar bor, har xil qiyinchiliklar bor yoki o'rganish jarayonida. Lekin JavaScriptda unaqa talablar yo'q. Hech qanaqa klasslarsiz, hech qanaqa ortiqcha dasturlarni o'rnatishlarsiz, siz kompyuteringizda JavaScript kod yozib, oddiygina bloknotda yoki oddiygina brauzerda uni tekshirib ko'rish mumkin.
Xo'p, endi sodda tuzilgan endi tiplar bilan qiynamaydi siz. Demak, butun sondan foydalansangiz, keyin uni o'rniga stringdan foydalaning, ya'ni matnlardan foydalanmasangiz urushib o'tirmaydi. Har xil xatolaringizga ham ko'z yuboradigan til. Endi tez ishlaydi. Juda ham tez ishlaydi boshqa dasturlashtirishlarga nisbatan. Endi ko'p sohalarda qo'llaniladi. JavaScript endi chiqqan paytida faqatgina brauzerda ishlagan. Tushunamizmi nima degani? Ya'ni imini saytga kirmasak JavaScript ishlamagan. Ya'ni imini saytda ishlagan. Undan keyin Chrome'dan, ya'ni brauzerdan V8 dvigatelni, ya'ni dvigatelni o'sha olib chiqishdi, updateni qilib va o'sha narsa orqali Node.js yasalib, bu Node.js orqali endi bu saytlarni, ya'ni sahna ortida serverlarni ishga tushirish kabi narsalarga ham JavaScript ishlay oladigan etapga yetgan. Hozir misol telefoningizda Instagram, WhatsApp yoki Skype degan dasturlar bor, yoki Tesla mashinasiga o'tirganlarda planshetidagi kartani ko'rsatib turgan programmalar bor. Bular imini JavaScriptga yozilgan anaqalar dasturlar. O'sha Instagram ham o'sha React Native'da, demak, JavaScriptda yozilgan dastur hisoblanadi. Va Facebook ham. Xo'p. Demak, yana davom etamiz. Endi umumiy o'xshatish, demak, mana HTML orqali buni korpusini, o'sha eshiklari, rullari, balonlari, oynalarini tushunishimiz mumkin. Endi unga chiroyli qilib, ranglarni sepib, o'rindiqlarni yumshoq qilib, haligi kojalar bilan tikib baxtashadi-yu anaqalar. Avtobloggerlar. Va tuninchilar. O'shunaqa bezak berish endi bu sezsiz. Lekin u hali yurmaydi. Ну, farasini yoqib o'chirsangiz bo'ladi. Yurmaydi lekin. Endi uni mana bosish uchun, yurish uchun, uchish uchun, demak, unga motor kerak. Demak, JavaScriptga shunaqa motor degan ta'rif bersak bo'ladi. U yurish uchun, demak, web motori nima desa, JavaScriptda tushundigan, demak, bu shunaqa o'xshatish. Endi biz asosiy etapdan o'tib oldik. Buning ustiga qo'shimcha foydali bo'lgan instrumentlar bu yog'iga faqatgina ulardan bittasi demak Bootstrap. Biz HTML CSS JavaScript bilan bemalol Bootstrapdan ham zo'r narsa yoza olamiz. Lekin Bootstrap nimaga ishlatamiz degan savol bo'ladigan bo'lsa, Bootstrap HTML CSS JavaScript ustiga qurilgan dunyodagi eng mashhur ochiq manbali frontend kutubxona toolkit. Ya'ni biz noldan yozib o'tirmasligimiz uchun bizga tayyor taqdim qiladigan komponentlar to'plami. Misol uchun mana knopkalarni e'tibor qaratinglar. Knopkani turli xili, demak bu saytlardagi header qismi, saytlardagi tepadagi shapka qismlari yoki tana qismida artikel qismlari ishlatilgan har xil yozuvlarni tayyor bizga beriladigan kodlarida biz uni olib, uni kodini shunday o'zimizga qo'yish orqali, undagi klasslarni o'zimizga shunday yozish orqali biz tezkorlik bilan shunaqa boshlang'ich dizaynga erishamiz. Tushunyapmiz. Siz hali HTML CSS JavaScriptni endi o'rgangan paytda sizda fokus kuchli bo'lmaydi. Kuchli bo'lgan taqdirda ham uni har doim noldan o'sha CSS, misol uchun mana bitta mana shu buttonning o'zida qancha stil bor, kim aytib beradi menga? Mana bitta lapsani, mana rangi deganda ham juda ko'p rangi bor mashhurning o'zida. Misol qaysi rangini aytyapsiz? Demak, yozuvning rangi. Aha, yana da, ya'ni orqa fonidagi rang. Keyin soyasining rangi bor. Plus yana sichqoncha ustiga kelganda uni background yana o'zgaradi. Da. Soyasi yana o'zgaradi. O'sha borderlari ustiga endi ustiga bossang, endi border ham qanaqadir o'zgaradi. Ko'ryapmiz, oddiy rang joyini o'zida qancha holat bor. Bu rang bo'yicha endi uni shakl, buni buttonni o'zini o'lchamlari bor. Kichkina, o'rtacha, katta degan, hokazo hokazo. Ya'ni bizga ko'p mehnat qilishimiz kerak bo'ladi agar noldan yozadigan bo'lsak. Tezkorlik bilan erishmoqchi bo'lsak, demak Bootstrapdan boshlanish birinchi o'rinda foydali. Endi SAS. SAS nima, kim biladi? Oramizda ikkita yosh talabalarimiz borgan, necha yosh sizlar? 15 yoshsiz, malades. Sizchi? Siz ham 15 yoshsiz. Qaysi yo'nalishda o'qiysizlar? Foundation mi? SAS demak, mana hali bilmaysizlar sizlar. Kim biladi? Sizlarga tushunarli bo'libdimi? Tushunasizlarmi?
Demak, nimadir foyda olish sizlarga bugungi maqsadimiz bizani. Xo'p, siz bilasizmi sas nimaligini? Ha, bilib qiz. Sizchi? Aha. Aha. Yaxshi, zo'r. To'g'ri fikrlar. Demak, sas CSSdagi yo'q bo'lgan yoki yo'q deyshanmasu, CSS ustiga bizga yana ham dabavka qilib beradigan, qo'shimcha beradigan imkoniyatlar, kodlarni kamroq yozishga yoki xatoliklarni kamroq bo'lishiga yordam beradigan qo'shimcha instrument ham mana misol uchun mana bu joyni o'zida daje, ya'ni mana shu misol keltirgan rasmimiz o'zida ham bitta joy bor, demak bitta o'zgaruvchini olishda ikkita o'zgaruvchini ayirib bitta o'zgaruvchiga yasab olyapti. Demak bu yerda o'zida demak sasni bitta fichasi ishlatilgan. Endi bu yerda namunaviy bitta kod. Misol uchun mana CSS ga e'tibor qaratamiz. Umuman tushunmagan insonlar bo'lsa ham mana oramizda foundationda o'qiyotgan insonlar bor, lekin harakat qilsanglar tushunasizlar nimani. Mana masalan aytaman hozir. E'tibor qaratadigan joyimiz section. Sectionga stil yozilgan. Demak, blokdan blokkacha. Keyin sectionga именно qaysidir klassni berganimizda unga boshqacha, demak, stil berilyapti. Va yana sectionga klass bersak va uning ichida knopkasi bo'lsa, o'sha knopkaga, demak, bitta rang berilgan. E'tibor qaratamiz, section so'zi necha marta ishlatilgan? 3 marta yozilgan. Endi SSS, ya'ni SAS o'rtog'i bu yerda ham bu ikkalasi bitta ishni bajaradigan kod va e'tibor qaratamiz, section yozilyapti, blok oxirida yopilgan va uni height bilan width berilgandan keyin ichida class 1, uning ichida button yozilgan. Bu joyda mana nima boshqacha? Da, sectiondan bir marta yozilgan. Mana bu yerda demak SASni men hatto bitta dona narsasini o'rgatdim sizlarga. Takroriy selektorlarni takroriy yozishdan qutulamiz. Takroriy yozishdan qutulamiz. Okay. Endi top 10 ta frameworklar degan ekan. Endi top 10 tami, 10 ta emasmi? No, muhimi bu frontenddagi frameworklar. Frameworkda o'zini qonun qoidalari bo'ladi. O'sha qonun qoidadan tashqariga chiqib yoza olmaymiz. Agar u qanaqadir joy qoldirsa, "Ay, mana bunaqa xohlamoqchi bo'lsang, yo anaqa yoz" desagina yoza olamiz. Kutubxona biz uni xohlagan joyimizdan foydalanamiz, xohlagan joyimizdan foydalanmaymiz. Endi bu frameworklarni qonun qoidasi bo'lgani bilan o'shanga yarasha qulaylik imkoniyatlari bo'ladi. Juda ko'p bosh og'riqlarni hal qilib tashlaydi. Endi JavaScript bu o'zida domda ishlagan talabalar bo'lsa va undan keyin Reactni yoki Vue.js o'rgangan talabalar bo'lsa tushunishadi oddiy JavaScriptda kod yozish bilan frameworkda kod yozishning farqi va qanchalik afzalligi. Ya'ni framework baribir ham ko'proq imkoniyat beradi, lekin uni o'rganish kerak bo'ladi. Misol uchun, demak, React ni ham React именно React'ga to'xtaladigan bo'lsak, React'ga lekin sal keyin to'xtalamiz. Facebook, Netflix, Pinterest, Instagram, Shopify, Amazon, Twitter. Buni soni tugamaydi agar hammasini ochiladigan bo'lsak. Demak, top-top kompaniyalar foydalanadi. Aytdikki, Facebook o'zi ishlab chiqqan aslida buni. Demak, yana davom etamiz. Xo'p, endi keyingi kerak bo'ladigan instrumentlardan bittasi Git va GitHub desa bo'ladi. GitHub alternativlari bor, tagida Git turadi, polni olib qaraydigan bo'lsak. Endi mana mana hammamiz bitta loyihaga ishlamoqchimiz. Misol uchun Ibrohim loyiha olib keldi bizga. Biz hammamiz bitta komandaga qo'shilmoqchimizdi. Tasavvur qilinglar, mana ko'pchiligimizni men bitta joyni qilaman, siz bitta joyni qilasiz, siz boshqa tasdiq qilasiz. Hammamiz kodimiz qanday birlashtiramiz? No, bitta loyiha bo'lgandan keyin hammaning kodi bitta joyda turish kerakmi? Bitta katta papkaning ichida papka faylda bo'lish kerakmi? Qanday qilib birlashtirib ishlaymiz? Mana boshqa-boshqalar albatta. Mana kim menga shunga yechimga taklif beradi? Yo, buni bilmaymiz hozir. Nima qilamiz? Biz kod yozishdan ham ko'ra uni birlashtira olmay qiynalib ketamiz keyin. Ha, biz hamma kod yozdik, uni bitta joyga yig'a olmay qiynalib ketamiz. Uni olgan yozgan kodini tepaga qo'yish kerak, pastga qo'yish kerak,
chapga qo'yish kerak, boshqa faylga olib borish kerak. Tushunmay qolamiz. Qo'shganimizdan keyin xatoliklar beradi. Kimdir yozgan kodini kimdir o'chirib yuborgan bo'lib qoladi. Xullas kalom bu katta bosh og'rig'iga aylanadi. Realni katta bosh og'rig'iga aylanadi. Shuning uchun ham, ya'ni katta bosh og'rig' bo'lgani uchun ham bizga buni yechgan instrumentlar bor. Demak, bu git. Git bizga demak, rostdan ham har xil davlatdan turib, xohlagancha odam birgalikda bitta loyihada ishlash imkoniyatini beradi. Ya'ni bizani asosiy kodimiz mana bitta qaranglar, zo'r misol keltirilgan. Dunyoning turli xil joyidan bir-biriga, ya'ni bitta loyihaga hamma aniq yotibdi-da, kodlarni yuborib yotibdi. Bizani yozgan kodimiz bitta serverda turadi. Asosiy bitta serverda, bitta papkada turadi. Bu endi repository deb ataladi. Kimdir nimadir o'zgarish qildi, ishini tugatdi, u o'sha papkaga yuklaydi. Bu yoqdagi odam o'sha papkadan o'ziga, sizlarning tilda aytganda, yuklab oladi. Endi buni git tilida aytadigan bo'lsak, pul qiladi. Va siz yuklamoqchi bo'lgan paytingiz, bu yoqda siz yuklab olmagan narsa bo'ladigan bo'lsa, u yuklashga ruxsat bermaydi. Mana misol uchun, siz bizdimi? Javlon. Javohir. Javohir serverga yukladi kodini. Bu yoqda men borman. Men ham nimadir ish qildim. Endi men ham o'zimni kodimni qo'shmoqchi bo'lsam, buni kodini o'chirib yuborishim mumkin-ku Javohir kodini, chunki men yuklab olmagandim. Git bu narsaga ruxsat bermaydi. Aytadiki, sen buni kodini birinchi yuklab ol, o'zingniki bilan moslashtirib ol, keyin yana qaytib yuklaysan deydi. Ya'ni bizani qilishimiz mumkin bo'lgan xatoliklarimizni oldini oladi va funksiyalar beradi bizga birlashtirib bir joyda ishlashligimiz uchun. Endi undan foydalanishlik uchun misol uchun o'sha serverlardan bittasi GitHub, misol uchun GitHubda saqlashimiz mumkin yoki GitLab, Bitbucket, demak har xil servislar bor. Javohir nima kerak ekan Git bizga? Ya'ni bir necha kishi bitta loyihada har xil joyda turib ishlashimizga yordam beradi. Yana shunaqa joylari bor, endi foydali joylarni sanaydigan bo'lsak, misol uchun siz portfoliolaringizni Gitga joylashtirsangiz bo'ladi va uni ochib qo'ysangiz bo'ladi ko'rishga. Kimgadir ishlaringizni ko'rsatmoqchi bo'lganingizda, uni Telegramda tashlab o'tirmaysiz-da, GitHub silkasiga berasiz. U GitHub silkasi orqali kirib, kodlaringizni bittalab ko'rib chiqishi mumkin va keyin baho berishi mumkin. Yana nima kerak bizga? Yana frontend dasturchi bo'lishimiz uchun buni ochmay turishim kerak-da o'zi. Yana nima kerak bizga degan savol. Misol, to'pa to'g'ri. Mana demak, REST API. REST API ali backend bilan frontend ma'lumot almashishligi uchun usullar bor. Tartib, qonun-qoida, tillar bor o'zini. Например, bittasi REST API tilida gaplashsa, bittasi GraphQL tilida gaplashishingiz mumkin, lekin eng mashhuri va birinchi o'rinda talab qilinadigani bu REST API. REST API demak, frontend bilan backend o'rtasida ma'lumot almashayotganda o'zaro bir-birini tushunadigan til. Ya'ni qonun-qoidalar. Keyin Axios. U endi rostakami ush ishi bajara beradigan bizga yordamchi kutubxona. Demak, Axios orqali biz frontenddan backendga so'rov yuboramiz va ответ olamiz. Yoki ma'lumot yuboramiz, u qo'shadi, bizga keyin qo'shganlik haqida ma'lumot beradi yoki o'chiramiz yoki o'zgartiramiz. Keyin Cypress. Kim bilan Cypress nima? Xo'p, bizlar yozgan dasturlarimizni, demak, boya bitta gapirib o'tib ketdim, Kubernetes turishkilar. Yozgan, demak, dasturlarimizni test qilishimiz kerak. Kimdir misol uchun, men Javohir keladi-da, Javohirga aytaman, Javohir o'tiringiz, mana shu kompyuter sizga, mana shu joy sizga. Bizni kod yoza olmaz. Siz har kuni o'tirasiz-da, buni tekshirib o'tirasiz. Misol uchun nimanidir tekshirdi, misol uchun login page'ni tekshirdi. Keyin biz dasturni bir oydan keyin yana davom etamizmi? Bir oy vaqt o'tdi-da, aytaman, Javohir, ana login page'da yana bitta tekshirib qo'ying. Shu login page mabodo buzilib qolmadimikan, orada kodlar o'zgarganda deyman, yana tekshiradi. Va qayta-qayta tekshirib yuraveradi. Biz agar bizga test yozsak bo'ladi, test. Test case'lar yozsangiz, test script'lar yozadigan bo'lsak, kompyuter Javohirni o'rniga bizning dasturimizni test qilib chiqadi. O'zi o'tirib, knopkaga bostirib, email parollarni terdirib, kompyuter o'zi. Keyin u bizga chiqqan ответlarga qarab, bizani login page'imiz testdan o'tdimi, o'tmadimi xabar beradi. Va bu narsani hamma page'lar uchun qilib chiqsak bo'ladi. Demak, bizga yana nima kerak? Bizga yozgan dasturlarimizni test qiladigan testlar, test case'lar yozishni ham bilishimiz kerak. Web API nima u?
Web API. Bizi shunchaki saytlarni tuzishdan tashqari, o'sha nimadagi, misol uchun mikrofondan foydalanish, uni web kameralaridan foydalanish. Misol uchun Google Meet degan sayt bor-ku, nima ish qiladi Google Meet? Yo, misol uchun Zoom'ni bilasizlarmi? Zoom nima? Zoom'ni hamma biladi. Video konferensiya o'tkazib bo'ladi. Google Meet o'shani sayt ko'rinishida. Ya'ni saytda siz video kamerada ishlatish, ovozlaringizni yozib olib bu yoqqa yuborish yoki audiolarni qo'yib berish, bu ya'ni qurilmadagi bu instrumentlarga tushib olish uchun Web API'dan foydalaniladi. Web API o'sha qurilmalarga dostup ochib beradi. Va undan foydalanishni ham bilishligimiz, umuman olib qaraganda Web API'dan foydalanishni bilishimiz degani. O'sha narsani ham bilib qo'yishimiz kerak. Endi TypeScript. TypeScriptni demak qanchalik o'rganish kerak degan endi anaqa to'xtaladigan bo'lsak, demak ekran ortidagi do'stlar, bu yerda o'tirgan do'stlarimiz hamma TypeScript obязательно shartli ravishda o'rgansin, chunki hozirgi paytda o'sha JavaScriptda deyarli kodlar juda kam yozilyapti. Deyarli har bitta loyiha, demak TypeScriptdan foydalanadi. Chunki mana hozir Ibrohim aytib o'tgandek, u bizga kod yozayotgan paytimizda xatolarni aniqlashga yordam beradi. Ya'ni agar JavaScript kod yozsak, juda ko'p xatolar kodni yozib bo'lganimizdan keyin dastur ishlayotgan paytida chiqib keladi. Ishlatamizda, bo'ldi, anaqa noto'g'ri yozimiz deymiz, yana qaytamiz, yana kod yozamiz. TypeScriptni yozayotgan paytimiz o'zida uje qizarib chiqib turadi. Tushunamizmi? Yozayotgan paytimiz o'zida, ya'ni uni biz ishlatishga bermasimizdan turib chiqib keladi xatolar. Shu narsa, demak, TypeScriptni o'rganishligimiz juda ham muhim va shartli ravishda bu narsalar. Demak, endi ishga kirayotgan jarayonda intervyuga oid, shunga aloqada, shuni atrofidagi voqealar. Demak, intervyuga borayotganingizda, biror bir joyga, demak, rezyumingizni topshirayotganda, demak, intervyuga chaqirsa, siz kompaniya haqida, ya'ni mana misol uchun PDPga ish kirmoqchisiz. Siz PDP qanaqa kompaniya u? Uni qadriyatlari qanaqa? Missiyasi qanaqa? O'zingiz uchun o'rganib oling. Ular qanaqa odamlar, misol uchun, keyin siz qaysi lavozimga topshirmoqchisiz? Siz qaysi lavozimga topshirmoqchisiz? O'sha lavozimingizda nimalar so'radi sizdan? Qaysi bilimlarni so'radi, qaysi texnologiyalarni so'radi? O'sha narsalarni yaxshilab bilib oling. Chunki o'sha savollarga tayyorlanayotganda o'sha narsalarni bilsangiz, keyin siz bilasiz qanaqa savollarga tayyorlanish kerakligini. Ikkinchisi, o'z rezyume va portfoliyingizni yaxshilang. Ya'ni rezyumelaringizni chiroyli qilib yozing. Bundan oldin ishlagan joylaringiz bo'lsa, qaysi joyda ishlagansiz, qaysi yildan qaysi yilgacha va u yerda aynan nima ish qoidalab qo'ygansiz. O'shani yozing erinmasdan. Men mana shu anaqada mashinaga joylarni qildim, mashinaga yaxshi ishlab qilib berdim. Tegidan misol uchun siz biladigan qaysi texnologiyalar bor, yana qanaqa skilllaringiz bor, ularni ham yozib o'ting. Keyingisi, demak, texnik ko'nikmalarni yaxshilang. Siz mana bitta lavozim tadqiqot qildingiz-ku, lavozimni. Demak, u lavozim uchun nimalar kerak? O'sha tadqiqot qilganingizdan keyin o'sha narsalarni oldingiz. Misol uchun, biz hozir frontendni roadmapini ko'rdik. U ham o'sha tadqiqot. Keyin o'shani olasizda texnik ko'nikmalarni yaxshilaysiz. Texnik ko'nikmalar deganda, u yerda ham 2-3 ta narsa bor. Misol uchun, nazariyasi birinchisi. Olasizda hamma kitob, dokumentatsiya, video kurslarini ko'rib, o'rganib, transkript qilib, chotki qilib o'rgandingiz. Ikkinchisi kod yozish texnikasi. Endi uni oldingizda kodlarni yozasiz, ishlatasiz, har xil siz kutmagan xatolarlar chiqishini mumkinligini tushunib, ularga ham tayyorlanasiz. Keyin algoritmik, demak, texnik ko'nikmasi, ya'ni biron bir algoritmik masala berilganda, ularni yechish, ya'ni o'sha joyda biz frontend dasturining ichida algoritm yozmaymiz, lekin u ham juda ham muhim masala. Siz zo'r frontendchi bo'lganingiz bilan bir xil kompaniya sizga imminda, misol uchun algoritmik masalalar saytlar bor, nafar lead code bor, har xil saytlar bor. O'sha saytlardagi o'xshagan masalalardan sizga tashlaydi-da, mana shuni ishlab bering deydi. Siz JavaScriptni yangi chiqqan kuchli funksiyalari bilan foydalanib ishlab berishingiz mumkin-da, u aytadi, yo'q, mana bunaqa filter, sort degan funksiyalarni ishlatmasdan, oddiygina forlar bilan, oddiygina SQL operatorlari bilan mana shu masalani ishlab ber degan shartlar qo'yish mumkin. Bu joyda sizlar algoritminglar kuchli bo'lsa, demak, bu algoritmik masalalarni yechib berasizlar. Demak, o'shaqa texnik ko'nikmalarga ham tayyorlanish kerak va o'zingiz haqida gapirishni o'rganing. Misol uchun, men zubbo kishiga savol berib qolishim mumkin. Men sizning ismingiz nima? Behruz, siz o'zingiz haqingizda gapirib bering menga. Misol uchun,
Men mesela siz interviewe kelyapsiz de. Kak butta men interview olmaman sizdan. Sizdan men to'satdan so'rab qoldim. Sochim endi sizni texnik ko'nikmalardan tashqari siz o'zingiz haqingizda ham qiziqaman-ku. Nu qisqacha savol berdim. O'zingiz haqingizda qisqa gapirib bering dedim. Zor, zor. Nasib qilsin, sizga o'ylagan narsalaringizga yeting. I bu savol sizga kutilmagan bo'ldimi? I bunga qanchalik tayyor edingiz? Ba'bir siz hozirgi joyi o'zida o'ylanib, keyin to'g'ri yaxshi javob berishga harakat qilasiz. Lekin siz oldindan tayyorlansangiz, siz o'zingizni ustun tomonlaringiz bo'lishi mumkin. O'shanaqa tomonlaringizni yig'ib, siz konkret tutilmagan holatda zo'r javob berishingiz mumkin edi, to'g'rimi? Demak, bu narsaga oldindan tayyorlanib qo'yganimiz yaxshi. U sizlarga yana shunaqa savollar berishi mumkin. Nima uchun biz kompaniyada ishlamoqchisan deyish mumkin. Savollarga oldindan tayyor bo'lsanglar yaxshi bo'ladi. Intervyuda samimiyat bilan yaxshi muomalada olib borish kerak. Mock intervyu o'tkazish. Mock intervyu nima degani? Demak, mana sizni o'rtog'ingiz bor, bitta kursda o'qiysizlar, kursni bitirib olsanglar, sizlar bir-biringizga mock intervyu o'tkazsanglar bo'ladi. Bu ya'ni soxta intervyu, o'zbekchasiga aytadigan bo'lsak, test intervyu. Siz savollaringizni tuzasiz, bu kishiga berib, ya'ni simulyatsiya qilasizlar-da bir-biringizga soxta, ya'ni bir-biringizga harakat qilasizlar, o'sha sharoit yaratib berishga, o'zingizlarni test ko'rinishda sinab ko'rishga. Yoki bo'lmasa, bu servisga taklif qiladigan xizmatlar bo'ladi. Ya'ni O'zbekistonda ham bor. U sizlarga mock intervyu o'tkazadi. Ular o'zining bazasidagi savollar bilan sizlar qaysi levelga topshirmoqchisizlar, junior, middle, senior, o'shanga qarab mock intervyu qilib, keyin sizlar imini qaysi mavzularda slabiysizlar, qaysi mavzularni yaxshi bilasizlar, sizlarga xulosa chiqarib beradi. Demak, shunaqa mock intervyular ham bular ham muhim ahamiyatga ega. Demak, yana davom etamiz. Bu davomi yana. Endi savollar tayyorlang. Siz intervyuga borganingizda u sizga savol berdi, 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 lekin siz ham savol berishingiz kerak. Siz ham misol kompaniya haqida bilasizmi, lekin qo'shimcha savol jamoa haqida so'rab qolishingiz mumkin. Jamoada nechta senior dasturchi bor? Misol uchun, u sizga o'zlari haqida informatsiya beradi-da, ularga bu qiziq ham, chunki o'zini yaxshi tomonlaringizga tushuntirish orqali u ham mamnundor bo'ladi. I yana nima so'rashingiz mumkin? Yana so'rashingiz mumkin bo'lgan narsa, bu kompaniyada men rivojlanishim uchun, o'sishim uchun qanaqa imkoniyatlar bor? U aytishi mumkin, sani har 2-3 oyda yoki 3-4 oyda loyihada ishlagan ishlaringni bir tekshiramiz, yana qaytadan intervyu o'tkazamiz, oyligingni oshiramiz yoki keyingi darajaga chiqishingga yordamlashamiz yoki sanga ustozlar yoki bo'lmasa qo'shimcha pulli kurslar bo'lsa, kurslarning pulini to'lab beraman deyishi mumkin. Bu haqida sizlarga ma'lumot beradi. Shunaqa har xil savollar tayyorlab turib, intervyuni asosiy joyidan keyin o'sha savollarni sizlar ham beringlar. Keyin amaliy tafsilotlar. Amaliy tafsilotlar deganda, misol uchun, ish imindan nechidan nechigacha, bu yerda misol uchun qanaqa kiyiniladi, ya'ni shunaqa narsalarni ham so'rab olib qo'yiladi, shunaqa joylarni. Xo'p, oxirida, demak, intervyudan keyin rahmat aytib qo'ying. Ya'ni ertalab bo'ldi intervyu, abitdan keyin siz Telegramda gaplashgan bo'lsangiz, Telegramda, pochtada gaplashgan bo'lsangiz, pochtada rahmat, bugun intervyu zo'r o'tdi, mazza qildim. Sizlarni kompaniyada ishlashga qiziqayapman deb yozib qo'yasizlar. Bu yana bitta, demak, yaxshi munosabat. Demak, bu ishga kirish bu jarayonni atrofidagi jarayonlardan qisqacha, endi AI dan foydalanish haqida ozgina gaplashamiz. AI nima? Misol uchun aha. Yana nima? Nima imkoniyat beryapti bizga iskustvenniy intellekt? Nima narsa? Yaxshi, lekin u Google'dan foydalanmaydi. Da. Google daje kamayib qoladi uni ishlatish boshlagandan keyin. Ya'ni Google'dan foydalangan insonlar kamayib qoladiki, nimaga? Chunki unga biz savol beramiz, u bizga barcha ma'lumotlarni o'rgangan holatda, bir tomonda siz shuni aytmoqchi edingiz aslida. Internetdagi barcha ma'lumotlardan xulosa chiqarib bizga, demak, oxirgi anaqani beradi, nuqtani beradi. ChatGPT degan mashhur, demak, sun intellekt bor. Biza undan qanaqa foydalanishimiz mumkin? Nimalarda foydalanishimiz mumkin? Demak, ish jarayonida asosan kod yozishni avtomatlashtirish.
Demak, misol uchun GitHub Copilot oladigan bo'lsak, biz kod yozayotganimizda bitta so'zni yozsak, u bizga yozmoqchi bo'lgan keyingi 3 ta so'zni taklif qilib beradi. Va taklif qilgan narsasi bizga mos keladigan bo'lsa, biz tab knopkasini bossak, shiq qilib yoziladi. Demak, bu narsa kod yozish avtomatlashtirishdagi misol, bu narsa orqali biz kod yozayotgan paytimizda qo'shimcha kodlarni biz qabul qilib olishimiz mumkin. Baglarni aniqlash va tuzatish. Baglar degani xatoliklar. Xatoliklarni aniqlashda, tuzatishda ham bu narsa yordam beradi. Ya'ni biz uni kodimizni bersak va biz aniq bagni tushuntirib berolsak, u ko'rib aytadi, mana shu yerdagi kodlaringni mana bunga o'zgartirib ko'rgin. Agar bu ishlamasa, bunga ham o'zgartirib ko'rgin degan qo'shimcha chora-tadbirlari haqida ham sizga maslahat bera oladi. Kod optimallashtirish. Kod optimallashtirish bilasizlar, bu juda keng tushuncha, ya'ni kimindir uchun bu optimal narsa, kimindir uchun optimal emas. Ya'ni optimal kodlarni yana ham optimal qilsa bo'ladi. Ya'ni sizlar kodinglarni o'zingiz uchun zo'r yozgan bo'lsanglar ham, lekin bunga kodinglarni ko'rsatib, kim mana shu kodimni yana optimalroq qilib ber desanglar, u sizlarga yana ham optimalroq kod yozib berishi mumkin. Yaqinda bir qiziq holat bo'ldi. Men ishlayotgan kompaniyada Flutterda kod yozishimga to'g'ri kelib qoldi. Flutter degani bu mobil applikatsiyalar yozish uchun bo'lgan, demak, instrument. Va bitta UI chizishim kerak edi, bitta oyna chizishim kerak edi. O'sha oynada nimalar borligini men ChatGPT-ga yozdim. Mana shu narsa bo'lsin deb o'zbek tilida to'g'rilab tushuntirdi, u menga kod yozib berdi. Men kodni qo'ydim, ishladi. Keyin funksionalligini ham tushuntirdim. Endi men buni bosganimda mana shu ishlasin dedim. Uni ham yozib berdi, uni ham qo'ydim. Keyin task 50% ni bajarib tugatdim, qolgan 50% ni endi chisti Flutterchi davom etish kerak. Keyin u davom etdi-da u bir yana 20% 30% qo'shdi, keyin keldi Abdulaziz aka dedi, mana shu joyini qildim, keyin sizni kodingizga moslashtirib men ham chiroyli qilib qo'ydim dedi. Men Flutterchi emasman, lekin Flutterchi bola kiyotdi, uni bilmagandim, men ChatGPT yozganim. Sizni kodingizga o'xshatdim, men ham chiroyli qilib dizayn patternlarga tushirib qo'ydim dedi. Ya'ni sun'iy intellekt standart, demak, dasturlash tili qoidalari bo'yicha zo'r kod yozadi u. O'sha Flutterchi dasturchi o'rtog'imiz u meni yozdi deb o'ylagan, unga u yoqgan, короче, zo'r chiqdi dedi. Men ham o'zimni shunga moslashtirib qo'ydim deydi. Endi keyin unga aytdim, men ChatGPT-ga yozdiruvdim kodni deb aytib qo'ydim. Keyin test yozish va avtomatlashtirish, ya'ni bizani dasturimizga o'sha boya yetdimi, test yozish kerak bo'ladi. Test yozish ham bilishlar kerak. Lekin AI dan foydalanib, o'sha test kezlarni unga yozdirsanglar ham bo'ladi. Ya'ni mashin test qilib ber menga. Ya'ni test kesib yozib bersanglar, yordam beradi. Bizani, demak, bugungi suhbatimiz mana shu. Endi savollar bo'lsa, fikrlar bo'lsa, demak, o'sha yerda fikrlaymiz. Toshkent Axborot texnologiya universiteti TATU'da. Foundation'dan bir vaqtda dars o'tganman, lekin rostdan ham. Xo'p, bu tomonimni aytib beradigan bo'lsam, demak, dasturlashni rostdan ham shu institutga kirgan paytda boshlaganman. 4 yil davomida endi institut shunaqa joyga именно bitta texnologiya bilan qolib ketmaydi. Ya'ni bitta C++ o'rgatib chiqazib yubormaydi o'zingizga. O'zingizga 1 yil davomida, например, C++ va C++ ga oid nimadir o'rgatadi-da, keyingi boshqa tilga o'tadi. C# o'rganib keladi deydi. U bo'yicha kurslar beradi, topshiriqlar beradi, uni o'rganasiz. Java ni beradi. Oxirida saytlar tuzdirtiradi, ya'ni institutda biz даже robototexnika bilan ham shug'ullanganmiz. Har xil robotlar ham yasaganmiz rostdan ham. Misol shunaqa robot yasagandim, oppoq joy, lekin qora chiziq bo'lsa, mashina o'sha qora chiziqdan o'zi yuradi. Yoki shunaqa aqlli uylar yasagan edik, gaz chiqsa, gazni o'chirib, signalizatsiya chalib, eshik oynalarini ochib, anaqalarni ishlatadi dima kodlar. Shunaqa robotlar yasaganmiz. Keyin institutdan keyin men Artel kompaniyasiga ishga kirganman. Ular qarshi telefon qilib qolishdi, menga aytdi, Reactni bilasizmi deyishdi. Reactni to'g'risi bilmas edim. Nu bilaman deb yubordim-da. Qarachi, menga topshiriq berishdi 3 kundan 6 kungacha. Keyin men 3 kun ichida o'tirib 100 tadan ko'p videoni ko'rdim. Nu 140 ta videoli kurs edi, 100 tadan ko'p ko'rdim-da, bir 70-80% ko'rib chiqdim. Endi konechni kodlarni eslab qola olmayman. Nu nima borligini tushunib chiqdim. Nima qilsa bo'ladi? Keyin topshiriqni ochdimda yaxshilab o'qib, faktor, chunki bitta o'qiganda topshiriqni tushunish qiyin. Qayta-qayta o'qib, oxiri topshiriqni tushunib oldimda, keyin kod yozmoqchiman. Endi videoga qaytib uraman. Qandoq qilib reaktor loyiha ochaman?
qanaqa qilib komponent ochaman, qanaqa qilib props uzataman. Hammasini yana videoga qaytib, topshirig'imda kerak bo'lgan joylarni videoga qaytib, yana bir 3-4 kunda haligi zadachasini tugatdim. Endi uni gitga yuklash kerak. Qizig'i gitni ham bilmayman u payt. Keyin 5 minutlik videoni topdim deb YouTube'dan. Amallab anaqaga yukladim gitga. Nu mundoq qilib aytganda men git zo'r bilmayman. Git 100% narsani deb oladigan bo'lsak, gitga yuklash u kak butta 1% ish bo'lishi mumkin. Nu muhimi men o'sha paytda mendan so'ralgan narsani bajarib beryapman. Keyin 10 kundan keyin ularga topshirdim. Ular suhbat bo'ldi, keyin suhbatdan o'tib ketib qoldim-da. Shigir ketib qoldim shu bilan. Shu bilan 6 oy o'tdi ishladim. Lekin o'sha aytganimdek o'tdi, nima loyiha chiqsa kirib ketaverardi. Mana shunaqa loyiha bor, kim ish edi? Men kiraman, men qilaman. Ya'ni ko'p mas'uliyat oldim o'zimga. O'zi bitta loyihada 3-4 kishi ishlasa, bitta loyihani bir o'zim olib ishlardim-da, kamiga parallel 2-3 loyiha bo'lib ketardi. O'sha 6 oyda men masalan 10 loyihasida ishladim-da, keyin PDP'ga keldim. Keyin PDP'ga kelib, bu yoqdan ham suhbatlardan o'tib, keyin mentor bo'lib ketdim. Keyin shu bilan bu yerda ham 1 yillik kel ishlab, keyin o'sha keyin Yaponiyaning kompaniyasiga kirdik, u yerda ishladik. Ularda endi ish juda ham qiziq, juda ham tajribaga boy bo'ldi. Undan keyin har xil joylarda ishlab yuribman-da hali. Shu narsa mani o'zim anaqa, keyin kurs o'qidingizmi deganingizda, men kurs o'qimaganman. Self study, ya'ni o'zim kitob, videolarni topib, o'shulardan foydalanib o'rganaman. Nu self study qilganingizda aslida ko'proq narsa o'rganasiz. Nimaga? Endi qanaqa ma'noda? Ustoz sizga asosiy narsalarni tushuntirib berishga ulguradi. Asosiy narsalarni tushuntirishga ulguradi, qo'shimcha narsalarni sizga qoldiradi. Ya'ni любой kursda o'qigan taqdiringizda ham siz baribir self study etapingiz bo'lishi kerak. Self studyda siz o'sha 0 dan 100 gacha bo'lgan ma'lumotni o'zingiz o'tirib o'qib chiqasiz-da. Bu ya'ni ko'proq vaqt talab qiladi. O'sha narsani baribir o'zingiz qilasiz. Ustoz sizga asosiy narsa nima qiladi? Yo'nalish beradi, asosiy joyini tushuntiradi, topshiriq berib, uni tezroq bajarishingizga talab qo'yadi. O'sha narsa, ya'ni sizni ma'lum bir yo'l bilan ko'rsatma, ko'nikmalar bilan siz bosib o'tishingiz mumkin bo'lgan qiyinchiliklarni bosib o'tgan odamni tajribasi bilan o'tmoqchi bo'lsangiz, ustoz bilan o'qiysiz. Shunaqa ko'rsatma borki, agar qaysidir sohada eng zo'ri bo'lmoqchi bo'lsang, o'sha sohadagi eng zo'riga borib shogird tush deydi. Shu narsada ustozdan o'rganishning shunaqa joyi bor, kitoblarga yozishga odamlar eringan joylari, kitoblarga yozib o'tirmagan joylarni og'iz bilan aytib o'tilganda eshitib o'rganib olasizlar. Tushunasizlar? Ya'ni hamma narsa ham yozilgan bo'lmaydi. Ba'zi narsalarni ustoz yonida yurib, uni og'zidan eshitib o'rganasizlar. Ba'zi narsalar bor. Aha, demoq. Siz yo'l aytdik 1 soatlik, 2 soatlik yo'l bo'lsa, ustoz bilan boshqa narsa yarim soatga tushadi. Agar to'g'ri ularni foydalanib olsanglar, ustozlar. Ya'ni ustoz bitta narsa o'rganish uchun 100 ta video ko'rgan bo'lishi mumkin, 100 ta video ko'rib o'rganadi. Bitta yo'lda baglarni topadi, nima bo'ladi, nomus maqsad sariga bormaydi. Ko'p vaqt ketadi. Ya'ni vaqtingiz ko'p ketadi. Ustoz nima qilaveradi? Ustoz, mana shu joyga borsang, insonni topasan deyapti. O'sha joyga 100 ta video ko'rib bormaysizlar-da, bittada borasiz. Ya'ni 2 soatlik yo'lni 10 minutga, 5 minutga tushirib qo'yadi degan narsa bu ustoz. Mayli. O'shaning uchun ko'pchilikka agar ustoz tanlash kerak bo'lsa, tanlash kerak bo'lsa, va agar iloji bo'lsa, imkoniyat bo'lsa, ustoz tanlash kerak deb aytaman. O'sha narsani o'qing. Shunaqa bo'lsa. Zo'r. Shunaqa. I manda savol. Aha, bemalol. Ko'p endi boshlanishda manda savollarni sizga qarata qo'yaman. Men o'zimda shaxsan o'qiyotgan paytim savollar berganman. Dasturchi bo'lolmayman deb tashavoraman degan narsa o'tadi-da bo'lmayotgan odam. I shuna sizdan ham so'ramoqchiman, masalan, sizda bo'lganmi o'sha holatda? Manda dasturchi chiqmaydi yoki va dasturchi bo'lmasa kerak boshqa sohada tanlasam degan. O'shanaqa holatlardan qanaqa chiqib ketasiz? Qanaqa masalan, o'zingiz ishlaganingizda tushkunlik tushib qolib, baglar chiqib qolganda qanaqa o'sha narsani yengib, o'sha hozirgi holatga kelgan o'sha narsa haqida aytasiz to'g'rimi? Bu narsani rostdan ham menda ham bo'lgan, misol uchun ishga kirish uchun yaxshi mutaxassis bo'lish kerak-da, yaxshi bilim egasi bo'lish kerak.
kerak bo'lsa tajribasi bo'lishi. Hozirgilar tajriba bilan so'rab olibdi. Siz hayron qolasiz. Ishga kirishimni tajriba so'rayapti. Ishga kirmasa qanday tajriba to'playman deb o'ylanib qolasiz-da. Ya'ni talab kuchayyapti. O'shanaqa talab insonni o'rganayotgan paytda rostdan ham cho'chitadi. Ayniqsa bug chiqib, bug'i to'g'rilamay qolgan paytda odam, demak, o'shanaqa narsaga tushib qoladi. O'sha narsadan menimcha meni olib chiqib ketgan narsa bu qiziqish bo'lsa kerak. Ya'ni men prosta qiziqqanim uchun shug'ullanaverganman-da. U talab bo'lsa odam qo'rqadi rostdan ham, lekin men qiziqqanim uchun o'rganaverganman. Qanaqadir dasturlar yozishga qiziqib ishlayverganman. Например, shunaqa holat bo'lgan, institut o'qiyotgan paytda mashinada yelkamda singan dedi. O'shanda mana shunaqa gips dedi. Kiyimim ichidan, даже qo'lim chiqmaydi dedi. Ustimdan kiyim bo'ladi. O'sha paytda qanaqa qilib dars qilganman, qiziq tomon shunaqa qilib kod yozganman-da. Qanaqa qilsa, men bu qo'lim bilan kod yozganman, bishkanni ichimga olib, ichimda mundoq boshqarib o'tirganman-da. O'shanaqa qilib taxminan 1 oymi shunaqa bo'lgan. Ishonsanglar, institutda o'qib yurgan paytimdagidan ko'proq bilim olganman. Chunki meni hech kim bezovta qilmagan, hech qanaqa ish yo'q, hech qanaqa ortiqcha institutni narsalarni ham qilmayman. Shunchaki o'tiraman, kompyuterimni ochaman, videoni ochaman, dars qilaman, bo'ldi. O'shanaqa qilib, o'sha 1 oy ichida naborot men 3-4 oy, 5 oyda o'rgangan narsani o'rganib oldim-da. Bu narsalar endi menimcha menda bu qiziqish sababli bo'lganda, chunki men o'sha paytda o'zimga qanaqadir bahona qilib, hozir prosta dam olib yotishim kerak yoki qanaqadir qatiyan bu narsa eshitib yotishim kerak desam ham bo'lardi. Faqat o'zimni aldasam. Lekin qiziqish sababli imkon izladik-da. Haligi boshda ham aytib ketgan anaqa mesimga tushib qoldi hozir. Og'aynim haqida bir aytdim-ku. Unda rostakam anaqa bo'lmagan. Talant bo'lmagan deylik. Aqli salohiyat yaxshi dasturchi bo'lishga yetmayapti. Lekin men qiziqqani uchun xatiyabi yozilgan dasturlarni testlash sohasida muvaffaqiyatga erishib ketganda. Menimcha shu zo'r narsa bu qiziqish bo'lsa kerak-da. Qiziqqan inson o'sha sohasida muvaffaqiyatga erishgandan keyin, ya'ni zo'r o'rgangandan keyin baribir yo'li ochilib ketadi-da, do'st. Ha, tashlash lekin hayoli kelmagan ekan rostdan. Yo'q, hayo tashlash kelmadi. Chunki o'sha qiziqqanim uchun ishlab o'rganmanda men. Men xatiyabi deganman, hech bo'lmaganda shuni o'rgatish bilan shug'ullanaman deganmanda. Xatiyabi qatkadir borib, o'zim artilga kirish qanaqa bo'lgan? Aslida o'sha paytda institutni endi bitirgan paytim bo'lganda, o'quv markazi ochish uchun joy qidirganman. Chirchiq shahrida bo'lgan voqea, bozorlar atrofidan joylar qidirib yurganmanda, aniq joyga borib qolganman. Ish bilan ta'minlash markaziga borib qolganman. U yerda qanaqadir bo'sh xonalar bo'lganda, ko'rsam endi shuna bitta aka bilan gaplashib qolganmiz. Siz o'zingiz nima ish qilasiz, yo'q bu yoqda dedi. Keyin bildim u Artelni rekruteri ekan. O'sha yerda o'tirib, yaxshi odamlar kelib qolsa, Artelni qaysidir lavozimga buni yozdirib olib qo'shib yuborar ekan. Shunaqa bilib qolib, u meni dasturchilikka anketa to'ldirib oldi, deb u. Ha. Keyin shu bilan telefonni buni bilasanmi deganda, zadachasini olib, keyin bajarildi. Men uni ishga kirishga qanaqadir ishonch bo'lmagan ekan-da shu payt. Ishga kira olaman deb o'ylamaganman, shuning uchun mana intervyularga topshirmaganman-da rezyume. Lekin aylanib o'tib turib shu narsaga baribir borib qolganman. Endi bu narsani xudodan deb bilaman, meni qiyinchiligi tushishimni oldini olib yo'naltirib yuborgan-da baribir. Ayniqsa yoshlar, sizlar endi chista qiziqishda bu narsa. O'sha qiziqish bilan bossanglar zo'r bo'ladi unda xolasa. Sizda qanaqa bo'lgan Ibrohim u endi? O'shanaqa holatlar haligi. Yoshligimda o'zi qiziqqanman telefonlarga asosan. Bizda kim mehmon kelsa telefonni berar, texnologiyaga qiziqish bo'lgan. Ingliz tili o'qib yurgan paytlar, ingliz tili ayol so'ralar ekanman, ayol tayyorgar bo'lganman, o'qiganman, ayol so'raganman deb. Keyin karantin boshlandi. Karantinda bilmaydi, hamma uyda kimlardir kino ko'rdi. Uzoq karantinda hozir kasbiy bo'lib qoldi. Kimdir uylanib qoldi. Hozirgina menga ingliz tilidan maslahat berib turardi. O'sha paytda sayt qilayotganini ko'rganman. WordPressda. WordPress kimlardir agar bilmasa, yoki veb-saytni kod yozmasdan turib, bizni komponentlardan qismlarni olib qo'yib, ani Wordda o'zgartirasiz-ku tekstni. Xuddi shunaqa ishlar qilib yurardi-da, sotardi. O'sha saytlar. Men qiziqardim, qanaqa qilib sayt yasaysiz, bunaqa qilib desam, WordPressga, keyin WordPressni o'rganib ko'rganman, saytlar yasaganman-da. Qanaqadir saytlar yasasam xursandman. Keyin uzi keyin yangi narsa bo'lmaydi, shuni bu narsadan keyin murakkabroq narsa yasash kerak deganman-da.
Keyin so'raganimda HTML o'rganing, CSS o'rganing deyishgan. O'rganganman, u paytda litseyda o'qirdim, Interhouse'da. O'qib yurgan paytda kursdoshlarim ozgina HTML CSS o'rgangandan keyin tufta saytni axtarib, xursand bo'lib olganman-da, hozir ham SSL kulgim keladi. Bu o'sha paytda YouTube'da HTML'ni qidirganman. O'zbek tilida deyarli resurs yo'q. Umuman o'sha paytlar bo'lmagan, HTML CSS'dan juda kam bo'lgan. Saytbek Arslan degan ustoz bor-da, YouTube'dan qidirsangiz chiqadi. O'sha ustoz birinchi ochayotganda keyin to'xtatib qo'ydilar. O'sha HTML kursini olib o'qib ko'rganman, modellar yasab ko'rganman shuni. O'sha karantin paytida o'rganib, nima qilib keyin CSS o'rganganman-da, uni responsive qilish etapi kelgan. Qarasam, kompyuterda chiroyli. Nu telefonni ochib qarasam, tahtada hamma narsa battle bu yoqda yozibdi, tekstda bu yoqda yozibdi. O'shuna qilib, poly self-study bo'lgan. Nu keyin masalan HTML CSS o'rganib, juda oson ekan darslash deganman. Man, mandan zo'ri yo'q degan narsa boshlangan. O'sha manda o'rganib-o'rganman, nima qilib, keyin responsive qilishni, qanaqa qilib telefonga tushirsa bo'ladi. Undan keyin bitta live stream bo'lib qolgan, shu ustoz saytiga sanab ustoz media query'ni bitta tushuntirib berib ketgan. Media query'ni yozasizlar telefonga, planshetga, kompyuterga, aniq-aniq belgilab ketasiz. Keyin vay deganman, o'tganman, bitta yozib ko'rganman, chunki o'xshayapti. Qiynalganman, keyin YouTube'dan ingliz tilini bilardim, ingliz tilida qidirganman. Media query CSS'da qidirganman, bir dunyo video chiqqan. Ashuna qilib YouTube, to'liq YouTube o'rgangan. Google YouTube, muammolar bo'lsa Google'ga search berardim ingliz tilida. Stack Overflow degan veb-sayt bor. Butun dunyoga mashhur. O'sha saytdan yechimlarni topib, avvallab keyin JavaScript'ga kirganimda o'sha hayot boshlangan. Ancha qiyinchiliklar bo'lgan. Sizlarda ham agar ertaga bo'lsa, haqiqiy dasturlashni o'rganadigan bo'lsangiz, normal qiyinchilik bo'ladi. Bu narsa o'tkinchi narsada. Agar Sardor Abdulazizga o'xshagan yoki bir sizlar qiziqchilar bo'lsa, bu narsani yetib ketish osonroq bo'ladi. Nimadir qilib yo'lni topishga harakat qilaverasizlar. O'sha paytda menda bo'lgan. Tashlasammi kerak. Juda qiyinlik kelganda, boshida o'zgaruvchilar nimalar osonroq, functionlarga kelganmiz. Functionlar, keyin query selector, dom nima deganman, web API. Shuna qilib YouTube'da qidirib, mayda-chuyda narsalarni olib, keyin o'rgangan narsalarni iloji boricha o'zimni hayotimga kerakli bo'lgan problemalarni yechadigan application yasashga harakat qilamiz. Masalan, sizlarda ham agar o'qiydiganlar bo'lsa yoki biror narsa bo'lsa, harakat qilinglar, shu o'zingizlarning hayotda nima muammolaringiz bor, aytinglar. Men qiladigan ishlarimni yozib qo'yadigan bitta programma yasamoqchi bo'lganman. Okay deganman, HTML CSS yasaganman, uni JavaScriptda qilishga harakat qilganman. Error chiqqan, Googlega yozganman, qanaqa qilib ishlatsa bo'ladi? Mana shunaqa qilib o'rganib, keyin juda orada mana shunaqa 5-6 marta dasturlash tashlayman deganman. Orada bir oylab to'xtatib qo'ygan joylarim bo'lgan, mana shunaqa bo'lganda, keyin qiziqish bo'lib, ozgina tanaffusdan keyin yana qaytib o'rganib, nima qilib mana shu karantindan tugash arafasida, shu karantin boshlangandan keyin sal nimalarda yilda oxirroqlariga kompaniya chiqib qolgan. O'rtog'im UX UI designer edi. O'sha UX UI designer nima bo'lgan kompaniyaga ishga kirgan, u boladan so'raganman, davay, menga masalan ishchi kerakmi, front-end developer kerakmi, man bitta topshirib ko'raman deb. Mana shunaqa qilib intervyuga chaqirishgan, intervyudan o'tganman, ishga kirib, u yoqdan keyin ishlar mana shunaqa, hozir keyin najot ta'limda dars berganman, PTP'da, keyin hozir o'zimni firmam ham bor, IT firma, kichkina tadbirkorman. Mana shunaqa qilib hozirgi holatimizga kelganmiz, ya'ni men aytmoqchimanki, bu narsa tashlab ketish har doim o'pishimda bo'ladi, bilasizmi? Ya'ni tanlov bor, tashlab ketish. No qilish u boshqa narsa, qilishni masalan tashlab ketish 100% o'xshamaydi, ketdi, yana boshidan 0 dan ko'tarilish kerak. Ba'zilar shuna qiladi, 0 dan nechta etapgacha ko'tariladi-da, yana 0 ga tushib qoladi. Chunki chidamaydi bu yo'g'iga. O'sha narsasiga chidash uchun o'zingizlarda irodani kuchaytiringlar. Shunaqangi bir qat'iyat bo'lish kerak. Sizlarda bo'ldi, mana shu narsaga ahd qildim, bo'ldi, oxirgacha boraman degan narsani qo'ysanglargina, xudo xolasa o'zingizlar maqsadingizga erishasiz. Bizlar mana shunaqa narsa bo'lgan bo'ladi, kelamizni maqsad bo'lgan. Okay, bo'ldi, mana shu narsani tanladikmi, oxirgacha boramiz deb, mana Xudoga shukr, hozirgi etapda dasturchi bo'lib ishlayapmiz, masalan, mana shu sohada.
Yani keyin shunaqa holatlar bo'lib qolar ekan, bir xil bitirgan o'quvchilar, masalan 3-4 oy tekinga stajirovkaga beramiz desa, yo'q deyishar ekan. Masalan, endi bitirgan bolada tajriba yo'q. Hali kafolat yo'q, eplab ketishiga. Lekin unga shans berilyapti, 3-4 oy tekin ishlaysan, zato stajirovka senga desa, bir xil yo bir oy bo'lsa roziman deyapti-da. Shunaqa narsani ham to'g'rilab olishimiz kerak, bolalar. Даже мен мисалы SSD деген компанияда ishlaganimda, bu yerda yoshroq dasturchilar ko'p bo'lardi-da, yoshroq, nisbatan yoshroq. Lekin qiziqib so'radim, sizlar qanday o'rgangansiz yoki qanday o'rgangansizlar desam, ular aytdiki, bizga bir necha oy o'zimiz to'lab ishlaganmiz bu yerda. Ya'ni ishxona mislochi abed beradi, abedga ham kirmaydi-da. Va yana o'sha yerda yurgani uchun 500 mingmi yoki 1 millionmi kompaniyaga to'laydi. Ya'ni to'lab stajirovka qilganda bir necha oy yurib-yurib keyin ular уже ishga ya'ni kirishib ketgan, ular zadachalarni bajara oladi. Bu loyihani bitishi uchun bular уже kerak. Ya'ni yangi dasturchini olib, loyihani tushuntirib o'tirganda, bular eplab ketayotgan bola. Keyin endi bularni ishga olgan. Tushunamiz, ya'ni o'sha fokuslarimizni ham to'g'rilab olaylik. Ishga kirganda o'zingizdan kattalarni hurmat qilinglar yoki bo'lmasam bitta narsani o'rganib olib, sizlardan tajribasi kattaroq odam, hattadir sizlar o'ylaysizlar u xato qildi. Unga nisbatan hurmatsizlik qilib qo'yish etaplar bor, men zo'r bildim degandaqa. Bunaqa narsalarga ham shoshilmaslik kerak. Ba'zi sizlardan oldingi tajribali dasturchilarni hurmat qilib, u qanaqadir joyda sizga qattiqroq gapirib qo'ydimi, mana-mana joyni to'g'rila degan qattiqroq gapirdimi, unaqa joyda gap ko'tarish ham kerak. U nima desam ekan. Bir xil, men uni qissa chidamayman, undan nom dedi, lekin ish bilan ishda shunaqa narsa bo'ladi. Ish shunaqasi bilan ishda, bu unaqa narsalar bo'ladi, u narsalarga to'g'ri qabul qilish kerak bu narsalarni. Ya'ni tanbehlar bo'lishi mumkin, sizdan tanqid qilinishi mumkin. Bu narsaga ochiq bo'lish kerak, u rostdan to'g'ri gapirayaptimi yo'qmi? Ochiq demak bo'lish kerak bu narsaga. Bo'ldi bo'lmasam anaqamizni, demak, ochiq darsimizni nihoyasiga yetkazamiz. Barchaga demak rahmat.